Assalomu alaykum, hurmatli YouTube ishqibozlari va Kaliforniya qizil yomg'irchi biznesiga qiziqadiganlar. Bugun mana 2022-12 iyun. Bugun anchadan beri o'zi syomka chiqarmayapti-dim. Osha joylarimizga yaqinda go'ngdalivka qildirib oldik. O'zi bu joylarda ko'rgan bo'lsanglar, hali elib olishga ulgurmagan uchun vaqt o'tmasin deb ungacha yeb turadi deb azgan-azgina go'ngdalivka qilib chiqqan edik. O'zi ko'rayotgan bo'lsanglar, hali kattaroqlari ham bor. Hozirgi bir ikki kun oldin qo'yilgan edi-yu, lekin video qo'yishga imkonim bo'lmaganiga, vaqt bo'lmaganiga bugun endi ozgina sal vaqt topib mana sizlarga ozgina suv quyib deb kelgan edim. Bu joyga ham, mana keyingi joyga ham aytgancha mana bu qovog'imiz, qovoq hozir mana bir oydan o'tdi, bir 40 kunlik bo'ldi shekilli. 40 kunlik bo'lganda bu yerda yani qovoqlar ko'payib ketib qoldi mana. Ko'rayotgan bo'lsanglar, begomisi kuchida bu kichikroqlari. Mana bu yerda uje kattaroqlari. Mana bu yerda uje oldingisidan ham kattaroqlari mana. Chiqil hosili juda ham ko'p. Yana mana bu yerda dvaylantiklarida ham bor, yog'larida ham bor. Hosil ancha yaxshi. Juda ham gullayotibdi. Bu ko'pchilikni bu narsaga etsiz ishonish ozgina qiyinroq bo'ldi. Mana mana shu 40 kunlik qovoq desa, yo'q, bo'lmagan gap deb aytishadi. Mana bitta mana ko'rayotgan bo'lsanglar, mana mana shu joyda yana bittasi qovoq osil yotibdi. Xo'p, mana mana bitta yana go'ngda dalifka qilib tushirib olgan edik. Bu go'nglarni hozir yuvdim. Go'ng yuvishi kerakligi mana hozir mana bitta chuqur mana mana shu yam edi. Ko'rayotgan bo'lsanglar, mana bunaqa qizil suvlari oqadi go'ngi. Zaharli o'sha tuzlari, aminokislotalari, har xil zararli moddalari hammasi shu oqib chiqib ketadi mana shu joylarimizga. Bu endi bugun 2 kun davomida yuvib olgan edik. Xudo xolasa endi mana bu go'ngla sal tushgan suvini yerni sal shim bo'lsa, keyin yana ustidan yana bir marta yuvib chiqishga harakat qilamiz. Go'ngga imkon boricha harakat qilinglar, go'ngga quruqroq chirigan go'ng olishga. Hozir bir 6-7 moshnacha go'nglarimiz yaxshi go'nglardan kelgan edi, o'sha go'nglarni ham olib mana shu joyga to'kib, qolganlarini yetmagan mana bu joylarimizga to'kkan edik. Hozir bu joylarimizda ham hozir mana bitgan suv quymayapti-dim. Bir 2 kundan beri kulluji qattim isib ketdi. Endi quyib ko'rishimiz kerak. Shu ochilar ancha pastroqqa tashlashgan, lekin mana hammasini uje begomiz qilib olgan, ko'rgan bo'lsanglar. Hammasi mana 100% begomiz, faqat elib olish qoldi. Elib olgan joyimizdagi ham hozir ko'rsataman. Elib olgan begomizlarimizni. Mana bu tayyor begomizlarimiz o'zi bir ikkita so'raganlar bor edi, o'shalarga qoplab qo'ygan edik. Mana ko'radigan bo'lsa, hammasi mana elab, qoplab 20 kilo 20 kilodan qilib tayyor qilib qo'yganmiz. Kimga kerak bo'lsa, mana shu begomizlarimizdan sotuvda bor. Bundan tashqari o'zimizga bergan shogirdlarda ham juda ko'pchiliklar hozir yoz bo'lgani uchun ekishga ekish mavsumi ozgina kechib qolganligi uchun shunaqadan so'rab o'tganlar bor ekan. Begomisimizni sotishga yordam berasmi deb so'raydiganlar ham bo'ladi. Unga ham imkon qadar qo'limizdan kelgancha harakat qilamiz. Nimagaki mana o'zimizda bizda bitta Toshkent shahrida bo'lgandan keyin viloyatlardan, vohadan ayniqsa ko'proq so'rashadi. Begomisingiz bormi deb. Begomisi imkon qadar biz harakat qilamizki, o'sha bitdan kelib agar olib ketish imkoni bo'lmasa, qimmatga tushib ketadigan bo'lsa, biz harakat qilamiz. O'sha qaysi viloyatda bo'lsa, o'sha viloyatga bergan shogirdlaringizdan telefon qilib so'ra, mana qancha begomisiz bor, mana mashaq-mashaq so'rashyapti. Sochim 4 tonna, 3 tonna, 2 tonna har xil so'rasa, o'shalardan kelib mana bu yerdan olib ketgandan ko'ra, Toshkentdan kelib yo'l kira qilib olib ketgandan ko'ra, ularga o'sha yerdan olgan ancha qulayroq ham bo'ladi. Demakki, yo'l kirasi bo'ladi, boshqasi har holda kelib ko'rishi bor. Unisi ham har tomonlama
o'zimizga bergan shogirdlardan bersa, misol uchun ishonchli bo'ladi. Ba'zi birlarni endi shunaqa odamlarni ham ko'rdikki, olib oddiy go'ngga olib turib, mana misol uchun mana bunaqa oddiy chirmagan go'ngga olib turib, elab turib, sotib olayotganlarni ham juda ko'pchiligini ko'rdikda. Go'ng olishyapti, bir marta yuvib qoraytirib, keyin elab ham berib yuborishyapti. Yana bundan tashqari mana bu joylarimizga mana chuvalchilarga yangi oziqa qo'shimcha oziqa tashlab qo'ygan edik. Bu joyi o'z oldidan ko'rsatgan edim. Ozgina suv quymay turibman, ustidagi o'tini yulaman deb. Mana mana shu joylarda ham hozir qarasak, mana shu joyga chiqib ko'rsak, chuvalchilar ancha yaxshi aktiv ishlashyapti mana. Shu ko'rayotgan bo'lsanglar mana. Zichligini ko'rayotgan bo'lsanglar, bu joyimizda o'zi zichligi juda ham zo'r. Kimga kerak bo'lsa aytsanglar, mana mana shunaqa qilib turib yetkazib beramiz. Mana yarim go'sh ahvolda bo'yatibdi o'zi hammasi. Ko'rayotgan bo'lsanglar, hozir paytda o'zi hokimliklardan, har xil yuqori turuvchi tashkilotlardan, mana shu kam ta'minlanganlarga, imkoniyati cheklangan odamlarga ancha yordam bo'lsin deb har xil bir necha yillarga kam foizga anaqa berayotganlar, kredit ham qilib berishayotganlar bor. O'sha kredit hisobiga ham so'rayotganlar bor. O'shalarga ham kimga agar mana shunaqa kerak bo'ladigan bo'lsa, Kaliforniya chuvalchangi bizni qo'ldan kelgancha yetkazib olib borib ko'rsatib beramiz. Hokim yordamchilari o'sha tomonlama ko'pchilik so'rayotgandi. Bunaqa qilib turib olayotganlar ham bor. To'liq istalgan usulda, farqi yo'q bizaga. Xohlasa o'sha naqd yoki bo'lmasa pul ko'chirish, click, payme, har qanaqa tomonlama o'tkazib bersa ham bo'laveradi. Endi bu har kimni o'zini ixtiyorida qolgan narsa. Bu mana elaklarimiz, elab tayyor qilib qo'yotgandik. Xudo xohlasa yana boshqa joylarimizni ham birin-ketin endi elaydigan bo'lsak, begomisin ben demagaki ko'proq yetishtirishga harakat qilinglar deb aytamanki, ayniqsa bu narsa dehqonlar uchun juda ham foydali bo'ladi. Oddiy misol, hozir paytda mana shu kecha kunduzda hisoblasak, tarvuzni bu yerda endi balki vodiyda yoki vohada balki narxi boshqachadir, lekin Toshkentda hozir paytda 2000-2500 so'mdan taroziga qo'yib turib berishyapti kilosiga tarvuzlarni, tarvuz qovunlarini mana shunaqa narxdan berishyapti. Endi qarangki, ro'parasi bundan bir oy oldin haytdan ozgina o'tgandan keyin o'rtacha kattaligini hisoblaydigan bo'lsak, hozir paytda bir futbolni koptovdek keladigan darajadagi qanday futbolni koptovdek keladigan tarvuzni taxminan hozirgi paytda bir 20 ming so'mlar atrofida olasizda hozirgi paytda. Lekin bir oy oldin o'sha narsa 80 ming so'mga olinayotgandi. Kilosini taxminan 15 minglardan, 15 ming, 16 ming, balki bir xil joyda 20 mingdan ham eshitdim. 20 minglardan ham taroziga qo'yishyapti. Nimaga ular birinchisi 20 mingdan qo'yyapti? Ular chunki ancha urug'ni vohli ekan, vohli o'stirgan. Birinchi o'stirib bozorga kirib kelsa, kirib bozorga mahsulotini olib kirgan odamni mahsuloti juda ham qimmat narxda ketadi. Demoqchimanki, kim narsa ekadimi, o'zi uchun ham bir ekib o'stirgan taqdirda ham olib birinchi o'chirdi o'ziga, o'zim tabiiy dorilanmagan toza mahsulot yeyman deb agar olib eksa o'sha narsadan, ertaga mana shu begomisizdan har xil zaharli moddalardan xoli bo'lgan mahsulot oladi o'ziga ham yo boshqalarga ham. Hozir paytda mana shu dehqonlarga ayniqsa juda ham katta anaqalar qo'yib yuborishdi, chunki daladan dasturxongacha degan har xil anaqalar chiqib ketdi. O'sha bozorlarga ham aynan shunda daladan chiqqan hech qanaqa dorilanmagan narsalarni olib bozorga olib kirishga ruxsat berilyapti. Bundan tashqari mana bu qulupnaylar, hozir endi mana qulupnaylar ozgina narxnavosi ko'tarilib qoldi, chunki уже oxirlab ham qoldi, bu yog'i уже yoz. Lekin hozir paytda shunaqa navlar chiqarildiki, yil 12 oy qulupnay eksa bo'ladigan har xil navlari chiqib ketdi. O'shalarni olib turib ekib turib ham har qanaqa yo'lni qilib turib ham odamlar o'stirib katta qilishyaptida, parni qilib turib ustini salqinroq qilib turib yozdida. Endi bu juda ham anaqa qilishmaydi, ozgina tiq optovda ham qulupnay juda ham qattiq optovda bo'lmasa ekan,
tez pişib ketib qoladi deyishyapti. Shuning uchun nisbatan havoni ozgina harorati pastroq bo'lib tursa, taxminan 20-25 atrofida bo'lib tursa, juda ham yaxshi qulupnelar ham yaxshi rivojlanar ekan. Mana mana shunaqa paytlarda odamlar olib turib ham tirichilik qilib yotibdi. Parnilardan 4 sotuv, 5 sotuv, 10 sotuv joylardan juda ham katta daromad olganlar ham bor-da. O'shanga imkon qadar harakat qilinglarki, begomisni ko'proq ishlab chiqarishga. Chunki begomisda chiqarilayotgan moddalar tabiatda uchramaydigan har xil moddalar bor ekan-da, ayniqsa mana fosforli. Bu narsalar laboratoriyada yoki bo'lmasa har xil mikro anaqalarga organizmli mayda mikroorganizmlarda chiqadigan moddalar bor ekan. Ya'ni o'sha narsalarni qatoriga mana shu begomisda chuvalchin ishlab chiqargan begomisda ham shu moddalar bor ekan. Bugungi bermoqchi bo'lgan ma'lumotlarim shundan iborat edi. Kanalda mehmon bo'lsangiz, notifikatsiya tugmasini bosib qo'yinglar. Like bosib qo'yish esdan chiqmasin. Bizdan chiqarayotgan videolarni yana boshqa ijtimoiy tarmoqlarga, Telegram boshqa gruppalarga tarqatib tursangiz, bizga chiqarayotgan videolar boshqalarga ham foydasi tegsa, biz bundan xursand bo'lamiz. Bizdan uzoqlashmanglar, like bosib qo'yish esdan chiqmasin. Rahmat hammaga.